Assalomu alaykum, aziz, hurmatli inog'alarim. Har joy dunyoda bo'lsangiz, sog' va salomat bo'linglar, inog'alar. Bizlar ham xohladikki, bir live shaklda sizlar bilan ham kalom bo'lsak, inog'alar. Biroz bizlar har qancha tap qo'shmasak, tap qo'shishimizni ma'nosi bu-ku, bizlarni Facebookimiz qurilsa keldi, inog'alar. Hamisha mana shu Facebookda endi faoliyatni shuru qilamiz, inog'alar. Mana Solijondan bir aytchoq gap bor ekan, Solijon, ayting. Assalomu alaykum, do'stlar aziz, inshaalloh kechir sihatmand bo'lsanglar. Bizlarni tap qo'shishimizni ma'nosi bu-ku, Facebookga past qo'lingizga keltirdik va bundan buyon shu Facebookga faoliyat etamiz. Sizlar ham like, follow yodlaringizdan chiqmasin, do'stlar aziz. Tashakkur. Inog'alar, video tuzatmoq bizlardan, kulmoq va follow qilmoq sizlardan. Like beringlar, follow qilinglar, share qilinglar bizlarning videolarimizni, do'stlaringiz ham ko'rsinlar. Inshaallohki, tozadan bizlar YouTube ochdik, degan Instagram ochdik, degan TikTok ochdik, hammasiga inshaalloh faoliyat etamiz. Sizlardan xohishimiz ana shu, katta xohishimiz, bizlarga shuncha xizmat etinglar, bizlarni YouTube'imizga ham boringlar, subscribe etinglar, bizlarni YouTube'imizni like etinglar videolarimni, degan follow etinglar, hammasini TikTok, YouTube, degan Instagram, hammasini borib follow etinglar, inog'alar. Bizlarning videolarimizni ko'ringlar. Mana to oxir video bizlar bilan qolinglar, man sizlarga aytib beraman, yana ham borib bizlarning videolarimizni topib bilasizlar. Inog'alar, mana shu bizlarning asl safar Sitora Afg'on komedi mana shu. Mana bu yerdan kelamiz, mana bu yerda link bor. Linkka YouTube va Instagram, TikTok. Mana kelamiz YouTube'imizga. Mana bu ham YouTube'imiz bizlarni. Mana shu yerdan subscribe etasizlar va follow etasizlar. Inog'alar, video tashlaymiz, yoqish bilan toza ochdik YouTube'da. Bu yerdan zo'r chiqamiz mana. Keldik. Syom xati mana shu. Syomini bosasizlar. Ushlamjini. Mana keldik, mana bu ham TikTokimiz. TikTokimiz ham video yoqish bilan follow etib qo'yinglar, mana shu bizlarning TikTokimiz. Bu yerdan kelamiz, shu to'rtlamchi, ya, to'rtlamchini ustini bosasizlar. Mana bu yerda Instagramimiz keladi. Endi hammasini faoliyat etamiz. Hammasini follow etinglar, inog'alar. Maha.